Ассалому алейкум, достор! Кимде ким лестница жасайм дегендер болсо, ушундай лестница жасаган усталар алып келдим бүгүн. Өтө колдору жакшы жасайт экен. Эгерде кимде ким жасайм десе, кайрылыңыздар. Инстаграм баракчасы бар экен, инстаграмдан көрүп, эми устадан өзүңөр кененирээк бир маалымат алып алсаңар. Assalomu alaykum, подписчик lar. Xudo xohlasa, Qirg'iziston bo'ylab shunaqa лестница larni qo'yamiz. 5-6 yil bo'ldi shu Qirg'izistonga chiqqanimizga. Shu nomerdamiz: 997 087 777 nomerda bo'lamiz. Mana shu nomerimiz o'chmadi, xudo xohlasa. Qirg'iziston bo'ylab shu винтовой лестница, osma лестница, hammalarini yasaymiz, xudo xohlasa. Кайрылыңыздар номерлерине. Ушундай лестницалар өтө мыкты деңгээлде жасайт экен. Мен алып келип өзүм көрдүм көзүм менен.